Dostlar, Mahmutjon kanalidan ko'pchilik so'raydi ki, barcha mashinalarda ko'rsat dedi dostlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan dostlar, boshqa mashinalarda carselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz dostlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin dostlar. carselon.uz saytiga dostlar, opisaniyada yozyapsizlar, manaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada dostlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi dostlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar dostlar. U yerda 3 til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan dostlar bor. 100% ishontirib o'taman dostlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni carselon.uz saytida dostlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda dostlar, qanaqa qilib kirish, qayerga yozish, hammasini ko'rsatganman dostlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar dostlar. Rahmat hammaga. Dostlar, Jigulilar qatori turibmiz. O'zimiz akalardan 81-yil ishlab chiqarilgan Jiguli chiqibdi, ko'ringlarchi. Avtomashinani. Nima gap aka? Nima kamchiligi bor buni? Shundan gapiring. Maqtamayman faqat. Kamchiligi bir qop temirga sotamiz. Aha. O'zgina hada bo'ydi ishi bor. Xo'p. Mol, qo'y, sement, g'ish, shag'al. Oho. O'rib qo'ygan bedalarchi. Olaverasiz. Qurilish materiallariga ham barter qo'laveraman dostlar. Hayvonlarni olaveramiz. Tanirovkagacha ruxsat oldiga. Gap yo, eshitdilarmi o'rtoqlar? Tanirovga bir qator ruxsatini olasizlar ekan. Bu tomonlarga ham ko'rinishlari holati. Aka, motor, hadavoy, korobka. Motor, hadavoy yaxshi. Aha. Yurish turishda kamchilik yo'q-a? Bor mana. Gazlari bor dostlar, zapaskasi bor, pollarini ham ko'ryapsizlar, holatlarini, temir gazlari bor. Bo'laveradi. Narxini qancha deyapsiz aka? 15 million so'm. 15 million so'm jinday kamini qilib beramiz. Variantga berasiz. $500 Akalar, $500 Qurilish materiali, sement, shag'al. Aha. Lib o'ynadi. Lib kelishaveramiz. Gap so'z yo'q. Telefon qilasizlar akalar. Nasiya, variant, barter bor. Naqd qanchaga berasiz? 12 million so'mga beraman. 12 million so'mga berasiz. Nasiyaga 15 beraman. Nasiyaga 15 berasiz. Telefon nomeringiz 93-425-90-90. Bo'ldi. Agar $500ga mana sizlarga Jiguli minib ketinglar. Bu 06 mi? 06. 06 murojaat qilasizlar, dokumentlar hamma yerga javob, muammosi yo'q. Olib bemalol gaplashaveramiz. Aha. Aloqaga chiqishaversin. Bo'laveradi. Gap so'zi yo'q. Bu ham Mustangingiz mashina bir shop ketgan. Ha, ko'rayapsizlar, pul ko'payib, zontilar tayyor bo'lgan. Musofir yurtda yurgan akamiz otajon, onajon hamda ayol uchun alhamdulillah deb nomlangan bir xil qutilarda eng go'zal ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni buyurtma berdi. Musofir farzandingizdan otajon hamda onajon deb nomlangan ushbu qutimizda asosiysi arabcha hamda o'zbekchaga tarjima qilingan Qur'on kitobi, tasbih, mushkambar hamda zamzam suvlari, pastki qismlarida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari mavjud. Xohlovchilar uchun onajonisi uchun ro'mol hamda do'ppilarni qo'shib beriladi. Asosiysi ushbu islomiy mahsulotlarimizni rangi hamda shaklini sizning didingizga moslab tayyorlab beramiz. Shu va shunga o'xshash islomiy hadiyalar kerak bo'lsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Hurmatli vatandoshlar, Andijon mashina bozoridamiz. Ey birodjonlar, Matiz qatoridan sizlarga Matizlarni hozir ko'rsataman. İmkon qadar dostlar, arzon-arzondan ko'rsataman. Yili necha aka buni? 8 kraskasi qanaqa? Tomdan pastdi yo'q. Yurganichi? Yurgani 300. 300 ming yurgan dostlar, kraskasi tomdan pastda 2008. Balonlarimiz 13, orqaga tonirovka qilib qo'ygan. Matiz prostoy pozitsiyada. Ana sizlarga. Aka, motor. Qadavoy. Korobkalarichi? Hamma yo'q mashina. Hamma yo'q mashina. Yurishtirishga kamchilik yo'q. Javobi olgandan keyin to'lga gazni bosing. Benzin, gaz. Benzin, gaz. Yuraveradi akalar, murojaat qilasizlar. Xo'p, avtomashinaning stokalari ukam deganlarga. Stokalarni holatlari: Linonum, Polux, Sidenia, Tarpetka, Maytafon, Patologlari. Eshiklarimizni ham mana ko'ryapsizlar do'stlar, xudo xolasa yaxshi. Telefon. Aka, oldi pistoletlari yaxshimi buni? Teshirtirish oladi, ham aytib qo'ying. Nech pul deyapsiz? 3800 jinday kami bor. Variantga? Bartergachi. Do'stlar, variantga ham qilib beramiz, barterga ham qilib beramiz. Muammosi yo'q. Bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon qilaverasizlar. Bozor qancha qildi buni? Bozor 35 000. Variantga necha pulga berasiz?
Kelishamiz endi kelayotgan oldin pulini maqturib mana 500 dollar bilan kelsachi? Yo'q, yo'q. 800 bilan kelsachi? Hech bo'lmasa 1200 bilan kelsak. Mana do'stlar, 1200 ga akalar. Hozir nima beryapti 1200 ga? Bir qop uniz 300 ming bo'lib ketgan. Sizlarga mashina aytyapti akalar. Telefon nomer 97li. Xo'p, 473 43 48. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'sh beyim aka. Nechi yil? Do'stlar, 2009-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, stalnoy svetda. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bor, hozir ichiga o'tmagan. Qayerdagi mashina? Termizdagi. Hana do'stlar, kraskasi bor, ozmoz ichiga o'tmagan, Termizdagi mashinasi. Lekin dokument shu yerda bitkizib berasiz. Dokument o'tkizib beraman. Notarsiz sanashda gap so'z yo'q, o'rtoqlar. Notarsiz sanashda gaplashaveramiz. Dokumentga 100% bitadi, deyapti. Bemalol telefon qilasiz. Metan gazlari bor. Yurgani qancha buni aka? 323 000. Spark rul, sidenye, patolog, stoyka, holat ko'rinishlari do'stlar. Chiqib tushish joylari ana sizlarga holatlari. Gaz balonlari ham bor demoqda. Avtomashina orqa tomonlari ham mana ko'rinishlari. Temir gazlari, pozonlarini ham ko'ryapsizlar. O'ng tomondan do'stlar stoykalari, ichki salon, patologlari murojaat qilib olib ketaverasizlar. Xo'p, aka, qancha dedingiz? 3900 ozgina o'tib beraman. 3900 ozgina o'tib berasiz. Variantga berasiz. Yo'q, variant yo'q. Nimasi? Uchta atrofda yutam. Yo'q, ikkita tepasi. Bozor qancha qildi buni? Bozor 3600 qildi deyman. 9 dedingiz-a? 2900 yilim. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91606-0360. 91606-0360. Aka, hada o'ylari joy-joyda? Hada o'ylari joyida. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Bo'l qo'shib beyim. Qop qora do'stlar, mayetda yana bitta Maxscha turibdi. Aka, yili nechchi buni? 2008. Kraskasichi? Lak sepilgan. 2008 kraskalariga bir qator lak sepilgan. Oldiga ruxsat bormi tandirovkaga? Bor, 10 oyga bor. 10 oyga do'stlar ruxsati bor. Qop qorasidan mana sizlarga ko'rsatamiz. Yurgani qancha buni? Yurgani 240. Birinchi payssa ekan bu. Paysasi 1, bez gidrolika, salon prostoy desa. Konditsioner bor, beraman. Aha. Yesichok konditsioneri bor. Bemalol aynaydi, yopib, gazini bosib, yana yuraveradi. Mana. Holat. Nech pul deyapsiz aka buni? 4600 jindek kami bor o'zlarining nomida. To'rdi pastdachi. Yo'q. Bozor qancha qildi? 12. 4200 qildi, beraman. Telefon nomer? 97li. 97li 172 07 27 akalar, bozoringiz bo'lsin aka. Tirasim yo'q. Akalar, oldida xuddi o'shani oqidan bor. Bu faqat MX pozitsiyada radnoylar. Ko'ringlar. Kraskasi qanaqa buni aka? Toshkent. 2010 do'stlar. Asvij qilingan ekan. Buni pulini qancha deyapsiz? Alloh qas butun. Orqa choklari yaxshi aka. Hamma yo'g'i joyida. Aka, u musiqa bo'lyapti. Shuni hisobga orqasini ko'rsata olmayman. Bizga mumkin emas musiqalar bilan. 4000 kam bor. 4000 kam. Bank bor. Kelishtiraveraman. Bank ham qilib beraman. Variantchi. Variant yo'q, bank qilib beraman. Variant yo'q, bank qilib beraman do'stlar. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz? 97li. 272 0727. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Oldi kapot, orqa kapot, nari orqa eshigi ustida. Oldi kapotda, orqa kapotda, nariga oldi eshigini, orqa eshigini ustida, uchta detalda xolos do'stlar, sizlarga 2011. 2011 Lux konditsioner. Lux konditsioner, konditsionerlar ishlaydi. Yo'q, konditsioner ishlamaydi. Ko'rsatib olish kerak ekan, konditsioner ishlamaydi o'rtoqlar. Motorchilari bor, hamma yo'g'i, mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon, patolog qismlarining holati, eshiklarimiz. Yurgani qancha buni? 278. Motor, xadavoy, korobka. Bir hafta bo'ldi qildirib qo'ygan. Bir hafta bo'ldi do'stlar, qildirib qo'yganmiz. 278 ming yurgan. Ochinchi? 278 ming yurgan, chiqib tushish joylari ana sizlarga holat ko'rinishlari. Bo'laveradi. Dokumenti ham joy-joyda. Dokumentlar joy. Dokumenti ham joy-joyda, olasiz, meni buyuraverasiz do'stlar. Balonlarimiz 13 razmerda do'stlar. Tomondan ko'rinishlari, holatlari do'stlar va avtomashinaning konditsionerchilari. Tekshirtirsangiz, gazini bosib, meni buyuraverasiz. Xo'p, orqalari mana aka 65 tali gazi bor. Choklari ukam deganlarga choklari, tepa tomon ko'rinish holati, o'ng tomondan holati. Narxi? 4300 ozgina tushib beramiz. Variant qachi? Variant ish qaror. Barterchi?
4300 ozgina kami bor, variantga chiqaraveramiz, barteri yo'q do'stlar. Bozor qancha qildi buni? 37-38 berishi. 37-38 ga berilmayapti. Telefon nomeringiz? 99-lik 055 57 99. Vatandoshlar telefon qilaverasiz. Arzonidan ukam deganlarga mana 2004 oldi orqa butun ukam deyapti. Keyingi Matiz do'stlar, motorlar, qadavoy, korobka, texnik holatda kamchilik yo'q ha? Javob yurish turishiga. Qadavoylari ham qilingan do'stlar, balonlari ham sanasini ko'rinishi. Bemalol telefon qilaverasiz. Yurgani qancha buni? Cheksiz nima desa. Do'stlar, mana ko'rinishlar. Endi 2004 akalar. Ko'ryapsizlar, yurgani ko'p bo'ladi bularni polibomi to'xtab qolgan holati. Xo'p, yaxshi aka, ko'rinishlari, chiqib tushish joylarini ham holati, ichki salon, patolog qismlari murojaat qilasizlar do'stlar. Avtomashina gazlari bor, qozonlarni ham mana holatlari. O'ng tomonidan ekan deganlarga ko'rinishlari holati. Qancha kan narxi? Narxi bo'lsin aytoradigi. Ayting bo'lishini. 2650 ga beramiz. Naqdga 2600 ga berasiz. 2650 ga berasiz naqdga. Variantga arzonroq berasiz. Variantga bizcha ko'proq pul. Variantga qarang, necha pul bo'lsa aka bu? 1000 demang, 1500 ga bering. Ishonchli odam bo'lsa. Uf, yomon qizib. Ha aka. Kelishdikmi? 800 gacha variantga. 800 dollarga do'stlar, variantga mana sizlarga Matiz. Naqdga 2650 dollarga berib yuboraman ukam deyapti. Bir mazasi minarmon deyapti. Minib yuraverasizlar. Telefon nomeringiz? 93-lik. 419. 6444. Buni yili nechi? 2006. Buni nechi pul deyapsiz? Buni do'stlar 3000 ga beraveramiz. Yili 2006 ekan. Ha, motorlarini ko'rinishi. Yurishtirish qanaqa? Yurishtirish dog'lasi a'lo. Agar bemalol murojaat qilasizlar. Mana avtomashina holati. Bunga 1000 puli borga bankka qilaveramiz. Naqdga qanchaga berasiz buni? 3000 ga beramiz. 3000 ga. Kamachi? 2900 ga beraylik ana. 2800 dan beraylik. 800 ni akamning hurmatidan. 2900 ga beraveramiz aka. Qo'ydi aka. Buni 2650 ga beraveramiz. Buni 1000 dollarga variant bank qilib beraman ukam deyapti. Buni 800 dollar 1000 puli borga. Yo'q, ko'pil topoldim. 800 dollar 1000 puli borga akalar variantga bankka gaplashamiz demoqda. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olasiz. Nomer hozirgi nomer, mononga aytilgan nomer. Sog' bo'ling. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanallar reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi siz bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mintalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga rahmat qilinglar. Like deb bosinglar. Do'stlar, mashkirilovning uchida kraskasi bor ekan, yil 2009, keyingi Matiz best mashina do'stlar. Orqaga tonirovkalar qilingan, chexollar kiydirilgan akalar. Ichlarini ham hozir ko'rsataman. Yurgani qancha buni aka? 355 000 yurgan do'stlar, rasxodlar yo'q, ichlarini ham mana bunaqangi chiroyli deflektorlar bilan do'stlar, akvaprint deb qo'yadim, shunaqa narsalar bilan chotka qilib qo'yib qo'ygan. Murojaat qilaverasizlar. Tonirovkalar qilingan avtomashinaga. Salonlari, mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Aka, motor, hadavoy, korobka. Qilib qo'yganman, o'zi minib yurgan mashina. Aha. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Kamchiliklari yo'q, oladigan minadigan. 75 talik temir gazlarigacha bor. Nech pul deyapsiz buni? Puli? 4600 dan o'tib beramiz. Variant qachi? Barter yo'llari? Barter qila olamiz. Barter qila olamiz. Variantiko, Matiz, Nexia. Telefon nomeringiz? 88-lik 473-08-88. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqib ketaverasizlar. Pul bo'pti aka, Max? Sotilmadi, 4600 beribdi mashinaga. Gap yo'q.
Matizler küçüyüp gitti dostlar ahır gibi ayette. Ence küçüyüp gitti. Yeşil boğaptı demez. Satılmadım. Asake merhamet. Tak, bu yem dostlar demez satılma gelmemince. Hake satıldı mı bu? Neç bil böldü? Sat. Oldun ya yapıyor açık hake. Evet hakemiz. Neşil bol dakika spark. Bir an dostlar satılmam. Ne eksik ki neşil bol dakika? Yok bunu satmadı. Satmadılar. Satıldı mı bu? Satılmam dakika. 7000 ki? Ne çıkan yeli? Hayır yok he? Neşil bol dakika centre? Satılmam. Evet. Kaç oldu kabul takı? Yelici? 2020 11300 gel. Yaxşı oldu lakin. Kabul kaç oldu takı? Satılmadı dostlar. Neç pul oldu takı ki ya? Yem satılmadı dostlar. Hakan ne şul bol spark? Yo satılmadı. Satılmadı dostlar. Allah setti doz nito koyup koydu da bir yerge. Kilo erişken. Damas, cigerler. Umit Akeda, ne demek yap? 18. Aha. O çapotta da numar kadı bir kaç kreskesi. Hop. Yürüştürücüye cevap. Zor, daha halası zor yürüyüşler. Motor, hadavoy, karopka, most. Motor, karopka, hadavoy, zor, most. Sen metke beri yaptın. Aha. Most ama çekilmedi. Böyle orada. 150 bin yürüyen maşı. Hop. 20 milyon kredi tabi. Aha. 20 milyon, 2 bin dolar gibi para. Halası yap veriyemiz. Halası meşgalatta 6 milyon öt veriyemiz. Bolur. Eşitler, hürmetli vatandaşlar, bemalol ko'rasizlar, orqa tomonlari afshib qilib qilingan, bemalol murojaat ko'rasizlar. Bankini yoping o'zim nima qilaman, naqd beraman desachi. 8 pasi. 8 pasi, 7 ta tipasi. Savdolashamiz. Savdolashamiz. Agar yop desa yop beraman. Yurgani qancha buni? 150. 150 ming yurgan hurmatli. Molosini ulay bankga beraman. Aha. Nolda. Mol banki yo'q. Hop. Qo'qari. 19. Aha. 85 bin yürüyecek. Hop. Poli. Maşine. Yüzel maşine. Hı hı. Bulgari. Ajette. Gidecek petnosu borga alıyorduk. Hı hı. Bunu yan toza. Bu yada petnosu borga. Bu onu korsat olduk. Rekhi topka var mı da bükülüp borga. Hı. Saçtırıp borga. Peki radnoy toza. Mükafalaylardan toza. Hemen o toza. Şunu hali. Bunu ne buldu yapsız? Yok mu? Çepçi ot beramız dostlar 8 bin gene nakit basit telefon. Bank kaç bank? Bank tur bir pulu bollar ge 2 yıl ge bank kaverama part oldu. Projat kalıp dostlar hapke tur aslar. Tur bin ya çap pulu bollar çıkar verama. Ne oldu? Hani maşın ömrü telefon kalmış. Tur 37 02 42. Benim al telefon kalıp yok ki de bunu hapke tutar. Yok dur. Bu oldu kem sağ böyle.